Selam do'stlar. Bugun biz Grova Garden o'ynaymiz. Sizlarga bir narsa ko'rsatmoqchiman. Robloxda bir rang Burning Bird degan bitta seed bor. Ana shu yomon katta o'sadi, lekin men eng kattasi. Mana qaranglar. Suvga chiqdim aytdi parkour o'ynartir qilib. Dunyodagi eng katta Burning Bird bo'lar, ishoninglar. Bu to'liq o'sib bo'lgani yo'q. Har yana 2 kun o'sadi, tasavvur qilyapsizlarmi? Vapshi bu juda uzoqqa. Deyarli bir yaxshi uzoqlarga ketib qoladi. Eng katta Burning Bird dunyodagi eng kattasi. Hali yana 2 kun o'sadi. 2 kundan keyin yana sizlarga ko'rsataman. Vapshi bu dunyodagi eng kattasi. Chiqishda o'zi azob mevasi qanaqa bo'lar ekan tasavvur qilyapsizlarmi? Vapshi. Agar kimdirdir Burning Bird men kattaman desa, mana shu videoni отписка meni akkauntimda unga mayda YouTube'da qilsa kommentiga qo'ying, qo'yinglar. Ana shuni ko'radi. Dunyodagi eng kattasi mana shu. Sakraymoqlar ustida. Uchib ketdim, ko'rdilaringmi? Uchib ketdim. Dragon Flyman bor bitta. Nimaga g'ayr?